Bu kıyınçılıklarda boş sebepler sıfatı men, mana şu nomenklaturanı keltirgen bulardım. Sobiq ittifoq davrida shakllangan nomenklatura 30 yıl davomida o'zini tuxumini ko'paytirdi. Bular kamaytirgani yo'q. Ko'p urchib yosh avlodda ichidan ham o'sha eski sovet tuzumida fikrlaydigan insonlarni varis qilib qoldirdi. Ular hali ham ko'p. Afsuski shunaqa. Lekin biz voqelikka qaraydigan bo'lsak, 91 yılda 27'ye yakın sabık SSR respublikaları ve sabık SSR blok devletleri, işte Washington, Varşova Paktı'nın azaları bugün devletler müstakillik erişkenine kigen, iki de yol tanılandı. Türkmenistan, Belarus, Özbekistan ve başka sabık ittifak devletleri biz tadrici yolda islahatlarda tanılayımız degen bosa, Baltık Boyu respublikaları, keyin Janubiy va Sharqiy Yevropa davlatlari radikal yo'lda tanladi. Bular ham iqtisodiy va demokratik islohotlarda radikal ravishda qabul qilgani uchun hozir bularni ko'rsatkichlariga qarasangiz juda ham yuqori ko'rsatkichlar. Ayniqsa Boltiq bo'yi respublikalari, sobiq ittifoqda ichida bo'lgan respublikalar Yevropada eng rivojlangan davlatlar qatoriga kirdi. Nima uchun? Chunki bular siyosiy islohotlar bilan iqtisodiy islohotlarda chambarchas bog'liq ekanligini sezdi. Biz ise biz buna tayyor emasmiz, halkımız tayyor emas. Shuning uchun biz oldin iqtisodiy islohotlarni qilamiz. Uni davlat o'zi bosh islohotchi bo'ladi degan ma'noda o'sha o'zbek modelini tanladik. Savol berib ko'ring, kasal betob inson o'zini o'zi davolay oladimi? Qanaqa qilib bu bemor o'zini davolay olmasa, davlat qanaqa qilib o'zini isloh qilishi mumkin? Shuning uchun ham mana nazarimda biz hozir iqtisodiy islohotlarni siyosiy islohotlar bilan dastaklashimiz kerak. Masalan, muxorijotda bo'lgan ba'zi muxolif partiya a'zolarini O'zbekistonga kelishiga ruxsat berishimiz kerak. Mana nazarim, shaxsiy fikrim. Intilayotganlarga O'zbekistonga, intilayotganlarga va so'rayotganlarga. Shunaqa. Mana endi Erk partiyasiga o'xshagan, oyog'i yerdan uzilgan, juda ham bir nima edi, idealist partiyalarda a'zolarini nazarda tutmayapman. Real bo'lgan insonlar, pragmatik insonlar bo'lsa, men ularni kelishiga ruxsat berardim. Shaxsan Muhammad Solihni shaxsini men hurmat qilaman, juda ham prinsipialni inson, o'zini prinsip uchun juda katta qurbonlar keltirgan, lekin bu odam shoir inson, idealist. Bu kabi insonlar shoirlikda ustasi, lekin bir kolxozni yoki savxozni xo'jalikda bersangiz boshqara olishmaydi. Chunki ular texnokratlik qobiliyati yo'q. Bu nuqsi emas. Bu shoir odam. Bular shunaqa insonlar. Bizni mustaqilligimizni davlat dastlabki vaqtlarda tilimiz, mustaqilligimiz uchun juda katta mehnat qilgan insonlar. Biz bu insonlarni mehnatini qadrlashimiz kerak. Ya'ni 90-yil yillarda O'zbekistonning mustaqillik deklaratsiyasi qabul bo'lgan vaqtda mana shu Erk partiyasi, Birlik partiyasi juda katta mehnat qilgan. Va O'zbekistonda o'zbek tilini davlat tili sifatida qabul bo'lishida ham bu insonlarning mehnati juda ham katta. Buni e'tirof qilishimiz kerak, buni yashirmaslik kerak. Lekin shunday bo'lsa-da, hozirgi O'zbekistonda taraqqiyotida bu partiyalar eskirdi. Mana nazarimda mana shu ichkaridan O'zbekistonda ichidan chiqargan juda ham sog'lom muxolifatga biz o'rin yaratib bersak, ana o'sha sog'lom muxolifat davlatni javobgarlik mas'uliyatini his qilishiga turtki bo'ladi. Bizda xilma-xillik yo'q. 5 ta partiya bo'ladimi, 6 ta partiya bo'ladimi, hammasi ularda rejasi, shu iqtisodiy muammolarni hal qilish uslubi prezident Shavkat Mirziyoyevni dastaklashdan nariga o'tmaydi. Bir sog'lom qattiq kritika yo'q, tanqid yo'qda. Tanqid bo'lmasa-kim o'zgarish bo'lmaydi. Tanqid qildi degani bu davlatga qarshi degani emas. Tanqid qildi degani bu xalqni oldida mas'ul insonlarda javobgar qilish degani. Mana shuni demokratiyaning birinchi prinsiplaridan biri davlat xalqdan soliq olib, o'sha olingan soliqni xalqni manfaatlari uchun sarf qilish kerak. Ana o'sha javobgarlik hissiyotini biz hosil qilishimiz kerak. Oliy majlisda bo'ladimi yoki boshqa mahalliy javobgarlik organlarida bo'ladimi, biz shuni hosil qilishimiz kerak deb o'ylayman. Demak, sizning taklifingiz o'sha
xorijdagi siyosiy ovozlar qaytmoqchi bo'lsa ruxsat bering, yo'l ochilsin, ular nimaga qodirligini ko'rsata olish imkoniyatiga ega bo'lsin, O'zbekistonning ichida turib ham faoliyat yurita olsin. Lekin tanqidiy o'sha muxolif qarashlar O'zbekistonning ichida rivojlanishi kerak deyamiz, to'g'rimi? Shunaqa. Endi mana Adliya vazirligi aytsa-chi hozir sizga va shunday javoblarni biz ko'p eshitganmiz. Bu jarayon allaqachon boshlangan. O'zbekistonda mana siz o'zingiz boya yuqorida sanab o'tganingizdek kuchli mutaxassislar bor, kuchli tanqidchilar bor hozir. Tizimni tergab turgan ovozlar bor va astalik bilan o'sha tarafga ketyapmiz. Lekin har qanday muxolif partiya mamlakatning o'zidan shu jamiyatning tubidan chiqishi kerak. Biz tashqaridagilar sifatida qaraymiz. Ya'ni ular xorijda allaqachon, ular O'zbekistondan uzilib qolgan. Biz hozir O'zbekistonda yangicha bir demokratik rivojlanishni boshlaganmiz deb. Bu gapni biz masalan o'tgan yilning oxirida kechgan parlament saylovlari arafasida ham eshitdik. Bilasiz, butun dekabr oyida bu masala muhokamada bo'ldi. Masalan, o'zimiz ham o'sha yerdan turib yoritdik va barcha partiyalarning rahbarlari bilan gaplashganimizda ham shu savolni berdik. Ya'ni muxolifat deganda kimni tushunasiz degan. Masalan, Milliy tiklanish demokratik partiyasi biz hatto muxolifat bo'lishga ham qodirmiz dedi o'sha paytda va bu olqishlandi ko'plar tomonidan. Aytmoqchimanki, siz hozir berayotgan takliflar allaqachon ildiz ota boshlagan. Mamlakatda deyishsa siz bu yetarli emas degan bo'larmidingiz? Men yetarli deb bilardim. Qaysi ma'noda o'sha muxolif sog'lom muxolifni yaratish uchun qonuniy jihatdan atmosfera yaratilgan. Ammo bunu ro'yobga chiqarish uchun muammolar bor. Bu muammolarni men boya sizga bo'lsa aytib o'tdim, nomenklatura dedim, eski qolgan nomenklaturani mavjudligi. Sizga bo'lsa, ya'ni ularning yondashuvi demoqchisiz, to'g'rimi? O'sha to'g'anoq bo'lib turibdi-da, nomenklatura. O'sha nomenklaturaning mentaliteti, ya'ni mentaliteti va mavjudligi. Endi esingizda bo'lsa, umumiy jamg'armasini o'sha 2020 yig'ilishida bir kishi aytdiki, bizga kritik massa kerak dedi. Umumiyatchilarda kritik massasi bo'lsa, mana shu islohotlar tezlashadi dedi. Kritik massa kelishi uchun kritik massa ketishi kerak. To'g'rimi? To'g'rimi? Agar bu kritik massa ketmasa, kritik massa kela olmaydi. Bu nomenklatura SSR degan buyuk davlatni qulatgani ham mana shu nomenklatura. Bular soqqachilar. Bularda sadoqati, bir ideologiya, bir mafkuraga sadoqati yo'q ularda. Ularning bosh maqsadi pul qilish. Qanaqa bo'lsa pul qilish. Oligarxlarni ko'rdingiz, Rossiyani nima qilishdi? Bizda ham hozir mana shu oligarxlar davlatimizni ustuvor iqtisodiy jabhalarni egallashga harakat qilishi mumkin. Agar buni oldi olinmasa, hali ular bunga haddi chiqqani yo'q, lekin harakatlar sezilayotgan bo'lishi mumkin deb ba'zilar aytyapti. Endi misol sifatida nomenklaturaga misol sifatida aytaman. Mana kuni kecha bir tanishim bilan gaplashganman. Aytayaptiki, bir insonni koronavirusdan davolash uchun davlat taxminan 3000 dan 5000 dollargacha ajratgan ekan. Hozir spesat qilyapmiz deyapti. Yolg'ondan mana shuncha odam kasal bo'ldi deb byudjetdan pul o'g'irlash kuzatilyapti deb menga aytib beryapti. Tasavvur qiling, O'zbekistonda hukumatı tish tirnog'i bilan bu virusga qarshi kurashayotgan vaqtda ichkarida turgan kalamushlar mana shu maqsadda ajratilgan pulni o'marsa, bularni nima qilib tuzatish mumkin? Qanaqa qilib tuzatish mumkin? Inglizlarda gap bor, qari toziga yangi fokusni o'rgata olmaysan deydi. Biz shuning uchun Gruziyani sobiq bosh vaziri Saakashvilini qilgan ishni qilishimiz kerak. Ommaviy ravishda eski nomenklaturani pensiyaga chiqarib yuborish kerak ularni yoki ishdan olish kerak. Ba'zilariga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atish kerak. 3 million so'mlik oylik olib, qanaqa qilib 1 milliard so'mlik dalaxonalar qurib qo'yibdi bular. Davlatga bular qaytarish kerak. Mana shularni biz davlatni ijroviy organlaridan ketqizsak, ana undan keyin qog'ozdagi islohotlarni ro'yobga chiqishi osonlashadi. Prezidentimizni yo'li va u kishini
mehnatı ancha yengillashadi. Hozir bizi prezidentimizga qarshi kurashayotgan, u kishini yo'liga to'g'anoq bo'layotgan eng katta muammo mana shu nomenklatura. Buni prezidentimiz o'zi ham yaxshi biladi. Shuning uchun ham bizga bot-bot kadrlar muammosi deb aytib kelyapti. Endi olma peş ağzımda tuş bilen iş bitip kalmaydı. Biz bunu hemimiz bilemiz. İnstitüsyonel özgürlükler uzak vakti oladı. Şunu üçün hazır aynı vakti biz ne akılışımız kerediğin sağol belediğin bu siz. Yaş avladı İngiliz dilini okuşu, örgənişi ve talim sahasını kurtarışı, urgu bir işgeri de böyleyim ben. Sebabı İngiliz dili bu kalit. Dünya ilimlerinin dili bugün İngiliz dili. Aldın Arap dili bugün, Fars dili bugün. Bir vaqtlar biz uchun sobiq ishchi davlatlarni fuqarolar uchun rus tili bo'lgan. Bugun rus tilini ahamiyati ingliz tilini ahamiyati shay emas. Afsuski, hali ham biz O'zbekistonimizda rus tiliga ko'proq e'tibor beradigan qatlam bor. Ammo biz unutmasligimiz kerak, Rossiyaning yalpi ichki mahsuloti Turkiyaning yalpi ichki mahsulotidan kamroq. Rossiya qudratli derjava bo'lsa ham, harbiy jihatdan iqtisodiy derjava emas. Biz bunu bilishimiz kerak. Ham demografik jihatdan orqaga ketyapti, ham iqtisodiy jihatdan orqaga ketyapti. Rossiyaning demokratik institutlari juda ham zaif. Bu tuzumda ushlab turgan oligarxlar iqtisodiyotni resurslarga asoslagan. Fundament yo'q. Biz ham shunaqa yo'lni tanlaymizmi yoki biz fundamenti ilimga, ta'limga asoslangan bir iqtisod tanlaymizmi? Agar O'zbekistonda bugungi yalpi ichki mahsulotini tarkibiga qaraydigan bo'lsangiz, bizda yalpi ichki mahsulotimiz boriga 40% servisdan iborat. Qolgani resurslar va industriyaga asoslangan. Rivojlangan davlatlar, Kanada bo'ladimi, Yevropa davlatlari bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, 70%gacha ta'limga asoslangan, ya'ni servislar. Bitta muhim islohotingizga aytishim mumkin. Bundan 2 yil oldin mana qaynakam Hindistonga tishini davolatgani bordi. Aytdi, nimaga Kanadada yo'qmi bunaqa servis desam 50% arzon deyapti. O'zbekistonda biz tibbiyot sohasini ko'tarsak, O'zbekiston Markaziy Osiyo emas, butun Osiyoda tibbiyot turizmi markazi bo'lishi mumkin. Hozir bizda o'zbekistonlik tibbiyot xodimlarimiz arab davlatlarida ko'p joylarda ishlaydi. Men Saudiya Arabistonida qancha doktorlarni ko'rdim, o'zbekistonlik doktorlarni. Yamanda ishlashadi bular. Amerika'da ishlatgan O'zbekistonlik kadrlarimiz bor. Shuning uchun biz tibbiyot sohasini ko'tarsak va ta'lim sohasini ko'tarsak, tasavvur qiling, dunyoning Garvardi, dunyoning Oxfordlari qaytib O'zbekistonga qaytib keldi. Shuni yaratish qiyin emas-ku. Bizni ertaga gazimiz tugasa, oltinimiz tugasa, biz dunyoga keyin nima eksport qilamiz? To'rt tomonimiz nima edi? Afg'oniston va boshqa qo'shni davlatlar bilan o'ralgan bo'lsa, bunaqa sharoitda siz qanaqa qilib iqtisodiy o'sish yaratishingiz mumkin? Amudaryo bilan Sirdaryoning suvi yildan yilga kamayib borayotgan bo'lsa, Orol bunaqa bir holatda bo'lsa, bizni joylashgan mintaqamiz juda ham og'ir mintaqa iqtisodiy jihatdan ko'tarish uchun. Shuning uchun bu mintaqadagi davlatlar bilan raqobat qilishning eng zo'r yo'li ilm, fan. Ya'ni islohotlar samara berishi uchun sizning asosiy taklifingiz ilm-fanga urg'u bering, uzoqni ko'zlab harakat qiling, strategik, geosiyosiy hozirgi omillardan, reallikdan kelib chiqqan holda va pragmatik qadamlar tashlang degan. Endi O'zbekiston hukumatida o'tirganlar, hozir mana shu islohotlarning amaliyoti uchun mas'ullar aytsa-chi sizga, biz bilamiz bularning hammasini, chunki biz har kuni bu masalalar bilan yuzma-yuzmiz. Biz bilamiz O'zbekistonga nima yetishmasligini, biz bilamiz mintaqadagi murakkabliklarni, biz bilamiz Rossiya nimaga qodir, G'arb nimaga qodirligini. Bizga vaqt kerak, bizga qattiq mehnat qilish kerak va eng asosiysi, siz mana hozir sanab o'tganingizdek, o'zingiz ham korrupsiyaga qarshi konkret choralar ko'rishimiz kerak deb. Va korrupsiya siz aytgan o'sha nomenklaturadan, nomenklaturaga xos illatlar, yulg'ichlik, masalan, yosh va avlod tanlamasligini ham ko'rib turibmiz. Ya'ni gap faqatgina sistemani tebratayotgan, ham ichkaridan, ham tashqaridan o'zining moliyaviy qudrati orqali tebratayotgan odamlar faqatgina keksalar emas, ularning orasida yoshlar ham bor. Hatto chet elda bilim olib kelganlar ham bor. Hatto mana yangi borib hukumatga qo'shilayotganlar ham bor. Ya'ni
oq va qora ranglarda emas masalalar deyishsa-chi. Chunki chet el ingliz tilini bilganlarning orasida ham korrupsionerlar bor, masalan. Savolingiz juda ham to'g'ri. Men bu davlatimizning pozitsiyasiga qo'shilaman. Sababi haqiqatan ham bu jarayon juda ham og'ir jarayon. Buni oddiy bir retsepti bo'lganda edi. Nima edi? Douglas North degan institutsional iqtisod sohasini asoslagan odam umrini shu sohaga bag'ishlamagan bo'lar edi. U aytadiki, Janubiy Amerika davlatlari mustaqil bo'lgandan keyin Amerika qonunini ko'chirib olishdi. Amerika kriminal jinoyat kodeksini ko'chirib olishdi. Hamma institutlarni ko'chirib oldi, lekin Amerikada bo'lgan mo'jiza ro'yobga chiqmadi deydi. Savol beradi, nima uchun bo'lmadi? Nima uchun Amerikada bo'lgan mo'jiza Janubiy Amerikada qaytarilmadi? Shunday ekan, biz demokratiya deganimiz bilan demokratiyani yarata olmaymiz. Bizni xalqimizni mentaliteti, ya'ni ko'zga ko'rinmaydigan normalar bor. O'sha normalar ham demokratik institutlarni ishlash yoki ishlamasligiga bir vosita bo'ladi. Demak, biz haqiqiy bozor iqtisodiyotiga asoslangan demokratik jamiyatni quradigan bo'lsak, bu islohotlar uzun va uzoq bo'lishini tan olishimiz kerak. Ya'ni ta'lim sohasi mana shu daraxtni yosh avlodni parvarish qilib beradigan Sherzod Shermatovni vazifasi mana shu, juda ham og'ir vazifa. Ammo bu degani yana 30 yil tadrijiy ravishda o'tamiz deb xalqni aldashga bahona degani emas. Biz bu islohotlarning natijasini ko'rdik Boltiq bo'yi respublikalarida. O'zbekiston xalqi hozir tayyor demokratik jamiyatni qurishga. Bularda saviyasi ham yetishdi oxirgi 30 yil davomida, sabr toqati ham to'ldi. Adib Abdulhamid Sulaymon Cho'lpon o'g'li aytganidek, xalq dengizdir, xalq to'lqindir, xalq kuchdir. Xalq isyondir, xalq olovdir, xalq o'chdir. Biz buni hisobga olishimiz kerak. Xalq vakolatiga asoslangan davlat quryapmiz. Mana hozir aytayapsiz, xalq tayyor bunga deb. Demak, o'sha demokratik islohotlar, siyosiy islohotlar, agar hozirgi iqtisodiy islohotlarni siyosiy islohotlar bilan qorishtirilgan holda olib borsa, xalq duch keladigan sinovlar, qoqilishlar, masalan, muammolarga O'zbekiston jamiyati chiday oladi deyapsiz. O'zbekiston jamiyati chiday oladi ham va O'zbekistonning xalqi prezident Shavkat Mirziyoyevning orqasida turibdi. 100% qo'llab-quvvatlashadi. Endi mana prezident Mirziyoyevning uzr gapingizni bo'laman. Prezident Mirziyoyevning orqasida turganlar, boya siz aytgan nomenklaturadagi odamlar ham shu bois ham prezident masalan har tomonlama manfaatlarni hisobga olgan holda, albatta o'z boshqaruvini ham mustahkamlashni davom ettirgan holda o'sha o'rtadagi oltin oraliqni topishga harakat qilib qarorlar qilmoqda. Ya'ni o'sha bugungi O'zbekistondagi reallikdan chiqqan holda deyishsa-chi. Va mana shunday tahlil ham keng, ya'ni O'zbekistonda to'g'ri islohotlar to'xtab qolmadi, ular davom etyapti, qaysidir jabhada juda ham sekin, qaysidir jabhada sal tezroq, lekin o'sha tizimni tebratib kelayotgan rasmiy va norasmiy manfaat guruhlarining roli bu yerda eng asosiy faktor va prezident baribir shunga qarab hisoblashga majbur desa-chi. Bu savolingizga men javobni uzoqdan olib kelardim. Hozir o'zi nima edi? Xalqaro jamiyatda demokratiya inqirozga tushdimi degan tasavvur borda. Umuman hamma yerda, to'g'rimi? Slova Zizek degan sloveniyalik filosof aytadiki, xitoyliklar demokratiyasiz ishlaydigan Osiyo bozor iqtisodiyotini kashf qildiki, bu shunaqa bir effektiv bozor iqtisodiyotki, agar demokratik davlatlar demokratiyasiga yopishib oladigan bo'lsa, ular bankrot bo'ladi deydi uzoq muddatda. Ya'ni Xitoy bilan raqobatdosh bo'lish uchun davlat diktatorlikka asoslangan tuzumni tanlashi kerak. Ammo bozor iqtisodiyotida turishi kerak degan tamoyilni oldinga olib chiqyapti argumentni. Demak, hozir Osiyo davlatlari o'zlarini mentalitetidan kelib chiqib, o'zlarini dunyoqarashidan kelib chiqib
balkim biz uchun demokratiya to'g'ri kelmaydigan tuzumdir degan xulosalarni nima edi? Ingliz tilida flirting deydi, bilmadim o'zbekcha qanaqa bo'ladi. Shu g'oya bilan o'ynashayotgan insonlar ham bor. Ya'ni balkim O'zbekiston sharoitida, balkim O'zbekiston xohlamas bu demokratik jamiyat bo'lishini deydiganlar bor. Ha? Lekin biz unutmasligimiz kerakki, bizni Turkiston o'lkasini tarixiga qarasangiz, hamisha boshliq xon bo'ladimi, amir bo'ladimi, mashvarat asosida davlatni boshqargan. Mashvarat bu maslahatlashishdan kelib chiqadi. Demak, bizni jamiyatimizni tom-tomiri qon-qonigacha singib ketgan bu demokratik tushunchalar. Uni demokratiya deyishmagan oldin, to'y deyishgan. Qurultoy degan narsa bor. Chingizxon davridan qolgan deyishadi, lekin undan oldin ham turklarda bo'lgan bu narsa. Qurultoyda xon, amir yoki qabilani boshlig'i atrofidagi beylar bilan o'tirib olib, maslahat qilib, keyin bir qaror qabul qilib, o'sha asosda ish qilgan. Endi agar o'sha toifani bugungi elita deb bilsak, O'zbekiston rahbariyati ham bugungi elitaning ko'ngliga qarab ish tutyapti, uning kayfiyatiga qarab qadam tashlayapti deyishimiz mumkin. To'g'ri. Men sizning fikringizga 100% qo'shilaman, ya'ni ularning argumentini to'g'ri qabul qilaman. Shuning uchun ham aytayapmanki, agar siyosiy islohotlarni qilmas ekanmiz, biz iqtisodiy islohotlarni qila olmaymiz. Va xuddi shu mafkura masalan Kanadani Kanada qilgan, to'g'rimi? Qo'shma Shtatlarni Qo'shma Shtatlar qilgan. Ya'ni Amerikaning dunyodagi eng qudratli iqtisodiy sistemaga aylanishining ortidagi asosiy omil buning demokratik jihatdan, institutsional jihatdan kuchli ekani va hozir mana O'zbekiston bilan aloqalarda Amerika buni doimiy ravishda eslatib turibdi. Ya'ni oshkoralik, matbuot erkinligi, inson huquqlari, siyosiy erkinliklar, fuqaro erkinliklari biznes taraqqiyotga yo'l ochadigan omillar, faktorlar. Bularsiz siz ko'zingizni olmaysiz. Ya'ni hatto diniy erkinlik ham juda muhim biznes faktor. Investitsiya sohasida masalan degan. Va O'zbekiston albatta buni hozir tan olayapti. Bo'yicha sanab o'tgan ijobiy o'zgarishlar qatoriga shuni ham kiritishimiz mumkin. Hozir O'zbekistonda inson huquqlari bilan bog'liq muammolar tan olinyapti, e'tiqod bilan bog'liq muammolar tan olinyapti va shu tomon qandaydir qadamlar tashlana boshlagan. Endi mana sizga o'xshagan mutaxassislar Kanadadami, Yevropa davlatlarida Qo'shma Shtatlardami yoki Osiyo, hatto Xitoyda o'tirganlar ham shularning hammasini inobatga olib nimalar taklif qilishi mumkin. Ya'ni siz albatta hukumat tizimida ishlashingiz shart emas. Bilaman, bu haqda ham o'zi sizdan eshitmoqchiman Hamza. Sizga ham bunday imkoniyatlar haqida aytishgan. Siz ham shu paytgacha O'zbekiston hukumati bilan turli muloqotlar qilib kelyapsiz. Ya'ni ichkarida qanday imkoniyatlar bor degan mazmunda va turli vazifalar borligini ham bilasiz agar xohlasangiz sizga lavozim. Lekin umuman olganda hozirgi o'rningizda turib ham nimalar qila olishingiz mumkin konstruktiv jihatdan? Shaxsan men nazarimda hozir O'zbekistonga eng ko'p xizmat qiladigan insonlar bizning davlatimiz ravnaqini ko'tarishga eng katta hissa qo'shadigan insonlar bu men vatanparvarman deb ko'kragiga uradigan chinovniklar emas, balki uyim, joyim, cho'ntagim deb yashaydigan kichik bizneslar. Butun g'arb davlatlarida iqtisodiyotini richagi kichik va o'rta biznes. Mana prezidentimiz yaqinda bundan bir 2 haftadan oldin 6-iyunda mana shu 2020-yildagi 8 ta ustuvor yo'nalishni aytib o'tdilar. Bu iqtisodiy va byudjet barqarorligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish, bank tizimini isloq qilish va hokazo. Mana shu 8 ta yo'nalishdan men to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni ko'paytirish mavzusiga ozgina to'xtalmoqchiman. Biz qanaqa qilib to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni ko'paytirishimiz mumkin? Nima qilishimiz kerak? Shu sohani ko'tarish uchun yosh avloddan Sardor Umrzoqovni prezidentimiz yaqinda bosh vazir o'rinbosari qilib lavozimni ko'tardi. Investitsiya va tashqi savdo vazirligini boshqarib kelyapti. Juda katta yutuqlarga erishdi mana shu oxirgi 2 yil ichida. Endi men bu yerda fikr bo'lishmoqchiman. Vazirlik aql o'rgatmoqchi emasman, chunki bu vazirlikda ishlayotgan insonlarning ishi juda ham og'ir. U yerda juda ham katta ish tajribasiga ega bo'lgan insonlar ishlayapti. G'arbda ishlab kelgan, g'arb institutlarida ishlagan insonlar ishlayapti u yerda. Masalan, Shuhrat Vafoyev
Washington'da ishlagan ancha vaqt. Ya'ni ular uchun g'arbdagi ish uslublari qanaq qilib investorlar bilan ishlash yangilik emas. Lekin shunday bo'lsa-da, ba'zi mulohazalarimni bildirmoqchiman. Sarmoyadorlar uchun qulay investitsion muhitni bo'lishi bu juda ham muhim. Eng muhimi qonunchilik sistemasini shaffof bo'lishi va ertaga muammo bo'ladigan bo'lsa, o'sha qonunchilik sistemasini ijroviy institutdan mustaqil ekanligi. Keyingi narsa investorlar uchun muhim bo'lgan narsa soliq imtiyozlari va har xil moliyaviy yuklarning kamligi. Xuddiki tosh, og'ir tosh yerga qanday tez tushadigan bo'lsa, investor ham qayerda qulaylik ko'p bo'lsa, o'sha yerga oqib kelaveradi. O'zbekistonni reklama qilish shart emas. Faqat siz juda bir qulay muhit yaratib qo'ying, to'siqlarni olib tashlang. Tamom. O'zlari kelaveradi, o'zlari investitsiya qilaveradi, u hammasi yengillik bilan bo'ladigan narsa. Bu juda ham oson narsa. Ya'ni davlat nima qilish kerak desangiz, hozir davlat hech narsa qilmasligi kerak. Aralashmasligi kerak. Iqtisodiyotni boshqaruvdan voz kechish kerak. Regulatorlik vazifasini bajarsa bo'ldi. Ya'ni standartlar belgilash, monopoliyani oldini olish, hokazo. Tamom, boshqasiga tegmaslik kerak. Erkinlik, kislorod berish kerak odamlarga. Va mana shu deylik zarur darajada kislorod bo'lsa, O'zbekistonda siz tasvirlagandek sizga o'xshagan mutaxassislar ham imkon qadar yordam berishga harakat qiladi. Ya'ni albatta tizimda ishlamasdan turib ham, to'g'rimi? Albatta. Ular uchun ham imkoniyatlar doirasi kengayadi. Shunaqa Adam Smithni, ya'ni iqtisod fanini asoschilaridan deb ko'riladigan insonni bir g'oyasi bor, invisible hand deydi. O'zini cho'ntagim deb yashaydigan inson o'zi xohlamagan holda jamiyatni boyitadigan eng foydali inson shu odam deydi. Ya'ni yana aytmoqchi bo'lganim, biz davlatda administrativ xarajatlarni kamaytirish uchun katta davlatdan voz kechishimiz kerak, ya'ni byudjetni katta qismini iste'mol qiladigan boshqaruv tizimini kamaytirib, o'sha kuch-quvvatni mahalliy regional joylarga berishimiz kerak. Balkim ikki xil soliq tizimini tashkil qilishimiz kerak. Kanadada bu mavjud. Federal tax, provincial tax deydi, ya'ni respublika darajasi bo'ladigan soliq va mahalliy soliq. Mahalliy soliq mahalliy joyda qolishi kerak. Aytaylik, ya'ni o'sha mahalliy daromad bo'lishi kerak. Ha, o'sha mahalliy viloyat, misol uchun, respublikaga qarab turmasligi kerak-da, menga pul beringlar deb viloyat o'zi ko'targan soliqni o'sha joyda o'zi sarf qilishi kerak. Mana shuni taklif qilgan bo'lardim. Keyin yana bitta innovatsion bir g'oya emas, lekin O'zbekiston uchun bu yangilik bo'lishi mumkin. Kanadada 1894 yildan beri savdo vakillari degan tarmoq mavjud. Bu tarmoq vakillari 1000 ortiq, ular 161 dan ortiq shaharlarda yashaydigan Kanada yoki Kanada fuqarosi bo'lmagan insonlar, Kanada biznes manfaatlarini himoya qiladigan insonlar. Hozir O'zbekistonda minglab emas, 100 minglab balkim vakillari chet elda yashayapti. Misol uchun Kanadada yashab turgan o'zbekistonliklar O'zbekistonda savdo manfaatlarini shu yerdan turib dastaklashimiz mumkin. Imkoniyatlar bilan Amerikada bo'ladimi? Dunyoni xohlagan nuqtasiga men 24 soatda yetib borishim mumkin pandemiya tugagandan keyin. Agar davlatimiz Janob Hamza mana shu yerda bir shunaqa simpozium bo'layapti. Siz borib kela olasizmi? Bizning manfaatimizni himoya qilib kela olasizmi? Men qilishim mumkin. Beg'araz qilishim mumkin. Pul olmasdan. Ya'ni bu vakillar albatta O'zbekiston hukumatidan bo'lish shart emas, tayyor odamlar bor bu ishni qilib beradigan, to'g'rimi? O'sha jamiyatlarda. Shunaqa. Lekin mana siz O'zbekistondagi o'sha sistematik o'zgarishlar va bo'layotgan o'zgarishlar va bo'lmayotgan o'zgarishlar haqida yaxshi bir tasavvurga ega bo'lishingiz kerak, to'g'rimi? Aks holda, masalan, xo'jako'rsinga qilinayotgan harakatdek tuyuladi va buni biz allaqachon O'zbekiston hukumatida kuzatamiz. Ya'ni hozir siz aytayotgan vakillardek odamlarni tayinlashga O'zbekiston harakat qildi shu paytgacha. Lekin ichkarida o'sha real o'zgarishlar bo'lmayotgani sabab bu vakillarning aytayotgani ham uzoqqa bormayapti. Ya'ni mana hozir siz o'zingiz sanab o'tganingizdek, soliq tizimida qanday konkret o'zgarishlar ro'y berdi? Albatta bo'lyapti bu o'zgarishlar. Soliq sistemasidan, soliq qo'mitasidan so'raydigan bo'lsak, uzundan-uzoq hisobot berishadi bizga boj tizimida O'zbekistonning. Kommunikatsiya ham bu yerda muhim emasmi demoqchiman? Ya'ni xorijda
yurganlar qanchalik tushunishi mana shu ichkaridagi ikir-chikirlarni. Endi ichkaridagi ikir-chikirlarni qanchalik tushunishimni bilmadim, sizga nima deya olaman, lekin men islohotlarni bo'layotganini inkor qilmayman. Mana shu joyda sizning fikringizni qisman qo'shilaman. Ya'ni islohotlar bo'layapti, balki sekin bo'layapti. Ammo juda katta ishlar bo'layapti, ko'rinmayapti. Bu ba'zan shunaqa sohada bo'ladiki, uni mevasini 1 yil, 2 yilda emas, 10 yillikda, 20 yillikda ko'rish mumkin. Hozir shunaqa bir jarayonda. Ammo 30 yil kutib, bu qachon shunaqa kun kelar ekan deb xalq charchagan. Endi bu jarayonni 30 yilga cho'zish to'g'ri emas demoqchimanda, balkim 2 yil bo'lishi mumkin, balkim 4 yil, balkim 5 yil. Lekin avvalgiday 30 yilga cho'zish to'g'ri emas demoqchiman. Mana aytmoqchi bo'lgan narsa mana shu. Islohotlar bir kunda meva bermaydi, bu aniq. Va lekin bo'layotgan islohotlarni ham to'g'ri yetkaza olish, ko'rsata olish kerak. Bizga mana ko'pincha O'zbekiston mutasaddilari aytadi, qiziqayotgan odamlar, tegishli taraflar ko'ryapti, bilyapti nima bo'layotganini tizimda va biz bilan ishlayotganlar buni sezyapti deb. Endi mana siz o'zingiz Skypower kompaniyasida ishlaysiz va Skypower bilamiz, bir necha yillardan beri O'zbekistonda ish boshlashga harakat qilib kelyapti va kompaniya yuzlashgan muammolarni biz yoritdik, ya'ni katta investitsion kelishuv bo'lgan va haligacha mana amalga oshmayapti bu katta bir loyiha. Ya'ni siz mana shu kompaniya vakili sifatida, uning o'zbekistonlik bosh eksperti sifatida ham yaqindan ko'rdingiz, sistema nimaga qodir, nimani eplayapti va nimani eplay olmayapti, to'g'rimi? Saboqlar nima hozir? Agar siz o'zingiz bilganlaringizga asoslanib, hozir bugungi O'zbekistonni bizga tushuntirib ber deyshsa, biror simpoziumda yoki biror bir katta biznes forumda nima degan bo'lardingiz? Skypower mavzusiga kirishdan oldin fikrimni ozgina davom ettirmoqchiman. Boyagi bemalol. Etimo nomenklatura bular jahon hamjamiyatida bo'layotgan o'zgarishlarni ular yaxshi tushunmaydi. Va demokratik jamiyat qanaqa bo'lishini ular yaxshi anglamaydi, chunki ular uni ichida bo'lmagan. Biz demokratik jamiyatda yashayapmiz, biz bozor iqtisodiyotini ko'ryapmiz. Bizni ya'ni chet elda ishlab yashab kelgan yoshlarda bizni tajribamiz faqat nazariy emasda, bizni tajribamiz amaliy. Shuning uchun aytayapmanki, kritiska massa kelishi uchun kritiska massa ketishi kerak. Shavkat Miromonovich endi qo'rqmasdan, ikkilanmasdan radikal qadamlarni qo'ysa, xalq qo'llab-quvvatlaydi. Eski tushunmaydi, bilmaydi dedingiz Hamza. Tushunadi, biladi, lekin xohlamaydi emasmi? Agar ular tushunganda, bilganda xohlar edi. Chunki ular ham ahamiyatini bilgan bo'lardi demoqchi. Ular ham mana shunaqa g'arbdagidek obod va ozod hayot qurib berishni xohlaydi xalq uchun. Xohlaydi. Men buni ishonaman. Ammo uni qanaqa qilib ro'yobga chiqarishni bilishmaydi.